O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi qonunchilik muammolari va parlament tadqiqotlari instituti Konrad Adenauer nomidagi fondning O'zbekistondagi vakolatxonasi bilan hamkorlikda yoshlar va saylov elektoral madaniyatni oshirishning dolzarb masalalari mavzusida tadbir tashkil etildi. Uning tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Xalqaro konferensiyada qayd etilganidek, bugungi kunda yoshlarimiz yangi O'zbekiston milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari bosh g'oyasi asosida mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichiga kirib bormoqda. Bugungi kunda yoshlar masalalariga qaratilgan davlat siyosatining eng muhim va eng ustuvor yo'nalishlaridan biri ham ularning huquqiy savodxonligi va huquqiy madaniyatini oshirish, mamlakatimizning ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy hayotida faol ishtirok etishlarini ta'minlashdir. Bu yilgi mana shu O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida ilk marotaba saylovlarda ishtirok etayotgan yoshlar soni 840 mingdan ziyodni tashkil etadi. Yoshlar saylov jarayonlarini tashkil etish jarayonida ham bevosita jalb qilinmoqda. Sababi mana shu saylov okruglarini a'zolarini tarkibida ham bevosita 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarning ko'plab jalb qilinganligi ham bu fikrimizning isbotidir. O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasini agar saytiga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, o'ziga xos mana shu saylov to'g'risidagi infografikalarning joylashtirib borilayotganligi yoki O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi 100 savol 100 javob agar qo'llanmasini ko'rgan bo'lsak, unda ham bevosita savol va javoblar bu yoshlarga tushunarli tarzda, yoshlarni tilida ifodalanganligini biz bevosita guvohi bo'lyapmiz. Tadbir davomida milliy va xorijiy ma'ruzachilar tomonidan yoshlarning siyosiy, huquqiy savodxonligini oshirish, ularning yuksak elektoral madaniyatini shakllantirish bo'yicha zarur ma'lumotlar berildi. Xususan, Turkiya Respublikasi konstitutsiyasi va qonun hujjatlariga muvofiq yoshlarning saylovlarda ishtirokini ta'minlashning munosib huquqiy asoslari yaratilganligi, shuningdek, Germaniya tajribasi haqida fikrlar bildirildi. Tashkilotchilarning ma'lumot berishicha, tadbir davomida bildirilgan taklif va tavsiyalar asosida yoshlar va saylov elektoral madaniyatni oshirishning dolzarb masalalari mavzusida xalqaro konferensiya materiallar to'plamini chop etish ko'zda tutilmoqda.